bizaga ko'plab psoriaz bo'yicha murojaatlar kelib tushadi va bu teri kasalligimi man ko'plab mazlardan foydalandim natija ololmayapman degan ko'plab savollar bo'ladi shuning uchun aniqlik kiritish uchun aytamanki psoriaz bu teri kasalligi emas bu autoimmunniy kasallik ya'ni immunitetni noto'g'ri ishlashi oqibatida kelib chiqadigan kasallik faqatgina terida namoyon bo'ladi shundagina terida o'sha o'zini immunitet noto'g'ri ishlashligi -like oqibatida teri hujayralari e, yashash jarayoni bir necha barobar tezlashib ketadi natijada teri xom ya'ni pishib yetilmagan terilar bir birini ustiga ketma ketlikda chiqib u yerda yaralar hosil qiladi ya'ni e, po'stloqsimon qichishuvchi qizil yarachalar paydo bo'ladi demak biz bilishimiz kerak bu teri kasalligi emas davolanayotganda ham ko'pchilik noto'g'ri davolanadi ya'ni faqat teriga bo'lgan e'tibori qaratadida o'sha mazlar bilan boshqa malhamlar bilan davolanadi vaholanki bu psoriazni davolashda ichki organlardan boshlash kerak ya'ni ichki organlarimizni faoliyatini yaxshilash kerak o'sha garmon ishlab chiqaruvchi bezlarimiz и jeleza timus bezlari oshqozon osti bezlari vaholanki boshqa o'sha bezlar bilan ularni ishlash faoliyatini to'g'rilash bilangina davolash mumkin faqatgina malham u terilardagi krem mazlar bular hech qanday rezultat ko'rsatmaydi o'shaning uchun bizani e, davolash mexanizmimiz asalari zahri bilan birinchi o'rinda asalari zahri nima beradi bu ana shu ichki organlarimizdan davolanishni boshlab organlarni bezlarimizni stimullaydi qonimizni tozalaydi ya'ni qonni tozalash bilan davolash kerak degan narsani qonni tarkibini tozalash bilan immunitet sistemani to'g'ri ishlash ya'ni o'zini ishlash mexanizmini to'g'ri olib borish bilan davolanadi shuning uchun natijalarimiz traдditsionniy meditsinadan ko'ra apiterapiyada statistikasida ko'rsatkichlar qirq olti ellik besh foiz yuqori natija bilan davolanadi psariaz bilan kasallangan bemorlarimizni biz klinikamizga taklif qilaman agar sizda shunday muammo bo'ladigan bo'lsa asalar med klinikasiga murojaat qiling va biz yillar davomida ishlab chiqarilgan уникальный metodlarimiz bilan sizga albatta yordam beramiz va psariaz davolanadi Если у вас имеются эти заболевания, обращайтесь к нам в клинику, мы поможем вам избавиться от них. Наш адрес: город Ташкент, Сергили 7, А, улица Турсунзады, строение 101. Ориентир третья станция метро. Наш телефон: код 99 402 1504.